Assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan Amazon FBA'da sotuvchi bo'lish uchun qanaqa ro'yxatdan o'tish va qanaqa dokumentlar kerakligini bilib olamiz. Birinchi navbatda bizga pasportimizning rasmi kerak bo'ladi, keyin bankshot yoki Visa yoki Mastercard bayonoti. Bu bayonot bunaqa bo'ladi. Buni bankdan so'rasangiz, sizga beradi. Bu pulli bo'lishi ham mumkin, balki ba'zi bir banklar tekinga ham berishi mumkin. Xo'p, undan tashqari bizga yana kerak bo'ladigan narsa telefon nomer va email kerak bo'ladi. Biz hozirlar bilan email ochishni ko'rib chiqamiz, ya'ni Google account kerak bo'ladi. Endi Google account ochamiz. Buning uchun Google'ga Google account ochish deb yozamiz. Google hisob, yangi hisob yaratish va ism familiyamizni kiritamiz. Sim familiya va o'zimizga bitta email o'ylab topamiz. Va emailimizga yangicha parol o'ylab topamiz. Bu parol va emailingiz esingizdan chiqib ketmasligi kerak, sababi agarda qaytadan kirmoqchi bo'lsangiz, sizdan Google'dan so'raydi. Parolimiz xato kiritilibdi, o'shani qaytadan kiritib qo'yamiz, tekshirib, yaxshilab va keyingisiga o'tamiz. Keyingisida bizdan telefon nomer so'raydi. Telefon nomerimizni kiritamiz. Tug'ilgan sana. Tug'ilgan oyimiz va yerimiz. Va eng pastida jinsini so'raydi, o'shani kiritib, keyingisiga o'tamiz. Va Google shartlariga rozilik berib, Google account yaratamiz. Bizani Google accountimiz yaratildi. Endi biz emailga o'tishimiz kerak. Email bizga nima kerak bo'ladi? Amazon bizga o'sha account ochayotgan paytda parol yuboradi. O'shaning uchun ruschada bo'lsa pochta yoki inglizchada bo'lsa bu narsaning joyida Gmail turadi. O'shanga bosamiz. Va keyingi etapga o'tib Amazonni seller central .amazon.com saytiga kiramiz. Oldindan sizda Amazonning akkaunti bo'lsa, demak loginga bosamiz. Sign upga bossa biz yangi akkaunt yaratamiz. Biz sign upga bosamiz, sababi bizda hozir hech qanaqa akkaunt yo'q. Xo'p, endi create your Amazon account bo'lsamiz, ya'ni Amazon account yaratish. Xo'p, ismimizni yozamiz, botga. Ism familiyangiz yozsangiz ham bo'ladi, sababi to'liq registratsiyada Amazon sizdan to'liq ism familiyangizni baribir ham so'rab oladi. Xo'p, email degan joyga biz yaqinda ochgan emailimizni kiritamiz. Buni bu yerdan topsak bo'ladi. O'shani copyright qilib olamiz va botga qo'yamiz. Bunga yangi parol o'ylab topamiz. O'sha parolni yana bitta kiritamiz. Va tekshiramiz o'sha parol oldingisi bilan bir xilmi yoki bir xil emasmi. Va keyingisiga o'tamiz. Endi bizga Amazon oldin o'sha emailimizni saqlanib qilib olamiz, sababi bizga keyinchalik kerak bo'ladi. Amazon bizga OTP, Amazon bizga parol yuborgan, o'sha parolni emailda ko'ramiz mana. 6 xonali son. O'shani copyright qilib olamiz va botga qo'yamiz. Va o'zimizni Amazon akkauntimizni yaratamiz. Amazon akkaunt yaratildi. Endi buni ichiga kerakli ma'lumotlarni kiritish uchun beginga bosamiz. Undan oldin mana bu yerda ko'rib turibsiz, o'sha pasport yoki ID so'rayapti. Eski bo'lmagan bank akkaunt yoki kredit kartani o'sha bayonotini so'rayapti va bitta Visa karta yoki Mastercard bo'lishi mumkin va bitta telefon nomer. Bizda hammasi bor. Oldindan tayyorlab qo'yilgan, endi beginga bosamiz. Xo'p, business information, ya'ni sizning biznesingizning ma'lumotlari, lekin bizda biznes yo'q, o'shaning uchun xo'p, o'zimiz qayerda yashasak, o'sha joyni kiritib qo'yamiz. Pastida ham yozgan, agar biznesingiz bo'lmasa, o'sha fuqaroligingiz bor, mamlakatni kiriting deb aytgan. Endi biz qanaqamiz, misol uchun, agar davlat ro'yxatidan o'tgan bo'lganimizda,
misol uchun yakka tartibdagi tadbirkor bo'lsa, privately owned business. Bizda qaysi yo'q, o'shaning uchun eng pastidagi non-IMN individual, ya'ni men bitta o'zimman deb yozamiz. Hozir bu yerda kiritadigan hamma ma'lumotlarimiz to'g'riligiga tekshirib chiqing, sababi keyinchalik bu sizning akkauntingizni tasdiqlanmasligiga sabab bo'lishi mumkin. Xo'p, bu yerda ismimizni yozamiz. Pasportda, yashil pasportda ikkita ism bo'ladi, ya'ni ikkita ism bo'lganda bittasi inglizcha yozilgan, ikkinchisi o'zbekchada yozilgan. Biz bu yerga bank sizlarga bergan, mana bu yerda ko'rishingiz mumkin, o'sha yerda sizning ism familiyangiz qanaqa yozilgan bo'lsa, inglizcha bo'lsa, inglizcha o'shani bu yerga kiritamiz. Xo'p, bizda inglizcha yozilgan, o'shaning uchun inglizcha versiyasini kiritamiz. Endi o'sha bank sizlarga bergan bayonotda sizlarning ko'chalarni va uylarning nomeri ham bo'ladi. O'sha bankdagi bilan bir xil bo'lishi kerak bu. Butga kiritadigan ma'lumotlaringiz. Xo'p, ismimizni yozdik, familiyamizni yozdik va bunga pitichka qo'yamiz, ya'ni hamma kiritgan ma'lumotlarim to'g'ri. Keyinchalik bu o'zgartirib bo'lmaydi deb pitichka qo'ydik, rozilik bildirdik. Endi keyingisiga o'tamiz. Qaysi davlatda fuqarosimiz? O'shani tanlaymiz. O'zbekiston. Qaysi davlatda tug'ilganmiz? O'zbekistonda tug'ilganmiz, agar boshqa davlat bo'lsa, boshqa davlatda yashashingiz mumkin. Endi tug'ilgan sanamiz, tug'ilgan oy va yil. Endi biz pasport ko'rsatmoqchimizmi yoki ID-mi? Xo'p, biz pasport ko'rsatmoqchimiz, o'shaning uchun pasport yozamiz. Agar sizlar ID ko'rsatmoqchi bo'lsangiz, unda ID yozsangizlar ham bo'ladi. Xo'p, pasport qaysi mamlakatda berilgan pasport? O'zbekistonda berilgan va pasportning nomeri pasportning nomeri yozamiz va uni amal qilish muddatini ham yozamiz. Bu sizlarning pasportingizda ko'rsatilgan bo'ladi. Sana, oy va yil. Xo'p, bularni kiritib bo'ldik. Endi biz qilishimiz kerak bo'lgan narsa fuqarolik adresimiz, ya'ni qayerda ro'yxatda o'tganmiz. Xo'p. Zip kod so'raladi, buni hozir ko'rib chiqamiz, lekin oldin ko'chamizni yozamiz. Şu sizlarni bank sizlarga bergan bayonotda qanaqa yozilgan bo'lsa, sizlar ham xuddi shunaqa yozinglar. Sababi agar ikkala ma'lumotlar to'g'ri bo'lsa, katta ehtimol bilan sizga tasdiqlaydi Amazon. Xo'p. Biz yozamiz ko'chamizni va uyimizni nomeri. Va shahar yozamiz, qaysi shahardanmiz? Xo'p, keyin tuman. Albatta, viloyatingizni emas bo'lsa bo'ladi, o'sha tumaningizning yoniga. Xo'p, biz endi telefon nomerimizni yozishimiz kerak. Telefon nomeri yozamiz. Telefon nomerimizni yozdik. Xo'p, bizga telefon qilsinmi yoki SMS yozsinmi, o'sha parol aytmoqchi bo'lgan paytda bizga SMS yozgan yaxshi. Xo'p, tilni tanlaymiz, ya'ni qaysi tilda o'sha SMS olmoqchisiz? Bizga ingliz tili. Zip kod esdan chiqib qopti. Buni qayerdan topsa bo'ladi? Biz pochta indekslarini Golden Pages saytidan topamiz. Golden Pages pochta indeksi. Xo'p. Bunga kiramiz. Ma'lumot uchun pochta indeksida yangilangan pochta O'zbekiston yangilangan O'zbekistonning pochta indeksida umumiy hisobda 6 ta son bo'ladi. Viloyatlarda bu birinchi ikki soni, ya'ni birinchi va ikkinchi sonlar viloyatda bildiradi. 3-chi, 4-chi soni o'sha viloyatning ichidagi tuman, o'sha oxirgi 5-chi va 6-chi sonlari o'sha tumanlarning ichidagi o'sha pochta shahar bo'lishi mumkin yoki mahalla bo'lishi mumkin, o'shalarga xizmat ko'rsatishni bildiradi. Toshkent shahriniki bu boshqacharoq, birinchi 3-ta soni Toshkent shahrini bildiradi, ya'ni bu 100, oxirgi 3-ta soni o'sha qaysi hududga xizmat ko'rsatadigan o'sha bo'limni bildiradi. Bizga Qoraqalpog'iston Respublikasining pochta indeksi kerak, o'sha Qoraqalpog'iston Respublikasining ichidagi bitta tumanning pochta indeksi kerak. O'shaning uchun Qoraqalpog'ga bossamiz va tablitsada izlaymiz o'zimizga. Biz oldin topganmiz, o'shaning uchun mana biz umumiy hisobda shahrimiznikini kiritib qo'yamiz.
Agar aniq sizlar bilsanglar, o'sha qaysi shahar sizlarga tegishliligini, o'sha pochta indeksi o'shadan kiritib qo'ysanglar ham bo'ladi, lekin umumiy hisobda biz shahrimizga kiritib qo'yamiz. Bu 230 700. Va bizga SMS yuborishni so'raymiz. Amazon bizga SMS yuboradi, o'shani butga kiritishimiz kerak bo'ladi. Yana bitta muhim narsa, bu telefon nomer boshqa Amazon akkauntlarga ulangan bo'lishi kerak emas. O'sha joyi ham bor. Xo'p, bizga Amazon SMS yubordi, tasdiqlashini so'raymiz. Xo'p, bizani nomerimizni tasdiqladi va biz keyingisiga o'tamiz. Endi biz butga karta nomerimizni kiritishimiz kerak bo'ladi. Bizda oldindan tayyorlab qo'yilgan karta. Sizlarda ham tayyorlab qo'yilgan bo'lishi kerak, sababi bittada hal qilasizlar, ro'yxatdan o'tish. Agar tayyor bo'lmasa, vaqtingizni o'zingizlar cho'zib yuraverasizlar. Karta nomerimizni e'tiborli bilan kiritamiz. Karta nomer amal qilish muddati va yili. Va kartada kim ismi yozilgan, ism familiyasi. Xuddi shunaqa qilib yozamiz. Maslahatim, o'zingizlarni nomingizdagi Visa karta yoki Mastercard'dan foydalaninglar, sababi keyinchalik sizlarga hech qanaqa muammo tug'ilmaydi. O'sha joyi ham bor. Shuning uchun sizlar kiritayotgan har bitta ma'lumot faqat o'zingizlarning ma'lumotingiz bo'lishi kerak. Xo'p, endi biz o'sha Amazon'da sotamiz, nasib qilsa. Lekin unga biz nom qo'yishimiz kerak. O'sha biz sotmoqchi bo'lgan, ya'ni Amazon ko'rsatib beradi klientlarga shu odam tarafidan yoki shu do'kon tarafidan sotildi deb. Biz hozir onlayn do'kon ochamiz Amazon'da. Xo'p, lekin buni xohlagan paytingizda o'zgartirib qo'yishingiz mumkin. Oldindan o'ylab qo'ygan bo'lsangiz ham yaxshi, lekin biz yozib ko'ramiz va tekshiramiz. Nom o'ylab topdik, endi keyingi etapga o'tamiz. Xo'p, bizda UPC so'rayapti, ya'ni bu shtrix kod o'shada. Ya'ni siz sotadigan hamma mahsulotda o'sha shtrix kod bo'ladimi deyapti. Biz ha deymiz, sababi u narsasiz Amazon'da siz hech qanaqa mahsulot sota olmaysiz. Keyin ikkinchi savolda siz ishlab chiqaruvchimisiz yoki mahsulot egasimisiz yoki da agentmisiz qanaqadir o'sha. Biz hech qaysi emasmiz, o'shaning uchun o'shani belgilaymiz no. Agar siz ishlab chiqaruvchi bo'lsangiz, unda yes deb belgilasangiz bo'ladi yoki samosim ba'zilari. Xo'p, lekin birinchisiga albatta yes deb belgilashingiz kerak, sababi Amazon bizga UPC siz, ya'ni o'sha shtrix kodlarsiz mahsulot sottirmaydi. Va keyingisiga o'tamiz. Keyingi etap bu o'sha pasport va kredit karta yoki bank shotni bayonotini yuklash. Biz hozir pasportni rasmini yuklaymiz. Buning uchun oldindan tayyorlab qo'yilgan bo'lishi kerak. Biz tayyorlab qo'yganmiz buni. Endi bizda bank shot emas, kredit karta, ya'ni Visa karta yoki Mastercard. Bizda Visa kartani nimasi bor? Bayonoti bor, uni bankdan olganmiz. Xo'p, o'shani yuklaymiz. U ham yuklandi. Va keyingisiga o'tamiz. Biz hamma ro'yxatdan o'tish jarayonini qilib oldik. Endi Amazon bizga aytibdi, hamma ma'lumotlaringizni oldik va 2 ish kunida sizga aloqaga chiqamiz deyapti. Biz hamma kerakli ma'lumotlarni kiritdik, o'sha pasport bo'ladimi, boshqa bayonot bo'ladimi? Endi Amazon nima qilishi mumkin? Bu yerda agar bizani adresimizni noto'g'ri deb topsa, atkaz qilishi mumkin. Ya'ni siz yana boshqadan akkaunt ochishga harakat qilishingiz kerak bo'ladi. Yoki o'sha siz ko'rsatgan o'sha pasport bo'ladimi, bank bayonoti bo'ladimi, ularni talablariga javob bermasa, unda ham siz atkaz qilish mumkin va unda ham siz boshqa akkaunt ochishga harakat qilishingiz kerak bo'ladi. Biz hozir ko'rsatgan etaplar 90-95% to'g'ri chiqadi, lekin bu 100% ochiladi degani emas. Sababi Amazon hozir Amazon sotuvchi akkauntini ochish O'zbekistonda qiyinlashgan. Xo'p, endi Amazon bizani shu ma'lumotlarimizni tasdiqlasa nima bo'ladi? Amazon bizga video qo'ng'iroq tashkil qilishimizni so'raydi. Bu o'zi shotda ko'rinadi. Buni yoki o'sha telefoningizda Amazon Seller programmasi orqali o'zingiz yana kirib qo'yishingiz mumkin. Sababi har doim tekshirib turasiz. Va o'sha video qo'ng'iroq ham bo'lgandan keyin sizga postkart, ya'ni joylashtirgan manzilgacha Amazon pochta yuboradi. O'sha pochtada parol bo'ladi. O'sha bu odatda 8 kun ichida adashmasam yetib keladi uyingizgacha. O'shani o'sha parolni kiritasiz va nasib qilsa Amazon'da bemalol sotsangiz bo'ladi. Yana bitta muhim narsa, agar sizga kimdir Amazon akkaunt sotmoqchi bo'lsa, maslahatim uni olmang. Sababi siz Amazon'da doimiy shug'ullanmoqchi bo'lsangiz, sizda o'zingiz ochishga harakat qiling o'sha hamma ma'lumotlaringiz bilan. Agar siz kimdir akkauntini sotib olsangiz,
Doğru. E-mail'ı özgertirsiniz mümkün. İşte dükkanın adını özgertirsiniz mümkün. Telefon numarı özgertirsiniz mümkün. Onun adresini, pasport tarnilerini, ya ki bank şöyde, başka malumatlarını özgertiramışsınız. Ve sizge kanakadır geleceğinde muamma tuğuluşu mümkün. Lekin anıqmaz. Maslahatım, hakikaten Amazon'da satıcılık kımakçı mısınız? Onda uzis akont açışa hareket qiling. Agar video yoqmasa like bosinglar, kommentariy yozinglar, kommentariyada savolingizni qoldiringlar. Nasib qilsa keyingi videolarda qanaqa mahsulot topish va uni analiz qilish ko'rib chiqamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.